Bundan 1-2 oy oldin video qo'ygan edim. Mana 3i Atlas degan kometa kelyapti ekan, o'zga sayyoraliklarda korabli bo'lishi mumkin ekan degan video qo'ygan edim. Unchalik haligi e'tibor bermagan edim, shunchaki o'sha internetda bo'lib turgan heytdan olib qo'ygan edim. Lekin oxirgi paytlarda bu mavzu yana ham ko'tarilyapti, chunki noyabrda qaysidir kuni yetib kelishi kerak bizga. Katta ehtimol bilan o'zga sayyoraliklar kemasi bo'lishi mumkin deb turishgan edi. Avvalgi nima ekan, undan oldingi kuni Marsda oldidan uchib o'tgan edi. Marsdagi marsaxod, sun'iy yo'ldoshlar, o'sha biz uchirganlar, o'shalar videosini olgan edi, rasmini olgan edi. Endi kecha kelib turgan o'zga sayyoraliklar kemasi desam fake bo'lib qolmasin, kometani atrofidagi rangi o'zgarib qoldi. Bu nima bo'lishi mumkin? Ko'karib qoldi-da. qiziq voqea. Giperskorost degan narsa bor, shuni qo'shgan bo'lishi mumkin. Dvigatel qo'shgan bo'lishi mumkin. Agar haqiqatan o'zga sayyoraliklar bo'lsa, yerni o'rgangani kelyapti turgan bo'lsa, menga qizig'i, biz ularni urib tushiramizmi yo ular bilan gaplashmoqchi bo'lamizmi? Hop, gaplashmoqchi bo'lsak-ku, ular bizni urib tushirgan kelgan bo'lsa-chi? Biz urib tushirsak-ku, ular biz bilan gaplashgani kelgan bo'lsa-chi? Shunaqa savollar kelib turadigan holatdaman-da hozir.